Assalomu alaykum, assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, Ma'ruza Ashaddiy muxlislari, obunachilari, chorva ishqibozlari. Bugun biz Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Peter Mol bozoriga kelganmiz. Bugun sizlarga narx-navolar bilan bir tanishtirib boramiz, hurmatli obunachilar. Birinchi oladigan zot sog'inish sigirlardan bo'ladi. Mayda mol qatoriga o'tamiz, tana ho'kizlardan syomkalarni qilib boramiz, hurmatli obunachilar. Qani videoroliklarimiz yoqsa qarshilatib like'larni bosib qo'yamiz, nima xulosalaringiz bo'lsa kommentariyaga qoldirishlaringiz mumkin. Sog'inish sigirlardan bo'lib o'tadi. Narx-navolari qani, arzonmi qimmatmi, shularga sizlarga ma'lumotlarni yetkazib boramiz. Biz bo'lyapti 1 sentyabr, haftani oxiri mol bozordamiz. Endi hurmatli obunachilar, sizlarga dollar kurslaridan bir tanishtirib boramiz. Dollar kursimiz bo'lyapti 1 264 000 so'm bo'lyapti. Rublimiz bo'lyapti 140 000 so'm bo'lyapti. Endi go'shtlarga o'tamiz. Qo'y go'shimiz bo'lyapti 105 000 so'm bo'lyapti. Katta mol go'shimiz 185 000 so'm bo'lyapti kilosi. 1 kilosi. Hurmatli obunachilar, videoroliklarimizga qani qarshilatib like'larni bosamiz. Biz shunchalar quvvatlab turganlaringiz uchun nimadan olar bo'lsa, bizga o'zimiz kanalimizga reklama bermoqchilar bo'lsa, o'zimiz nomerlarimizni qo'yib qo'yamiz. Bemalol o'tib telefon qilishlaringiz mumkin. Keyin o'zing yana bitta reklamamiz bor. Samandar aka deydi, onangiz yo otangiz tug'ilgan kunlari bo'lsa, jannati onam, davlati otam degan sohamdan yuradi. Telefon qilingizlar. Pastga nomerlarni qo'yib qo'yamiz. O'tib bemalol telefon qilishlaringiz mumkin. Aksiya bo'lyapti, kelishtirilgan, bizni kanaldan so'raganlarga kelishtirib chiroyli qilib beriladi. Rahmat, videoroliklarimizga obuna bo'lib qo'yingizlar, sizlarga tezkor videolarimiz kelib turishi uchun. Yaqinlaringizni yaxshi kunda hamda tavallud topgan kunida eng yaxshi sovg'a berishni xohlaysizmi? Biz sizlarga ruchkali Qur'on hamda navorlarimizni tavsiya qilamiz. Ushbu ekranda chiqib turgan navor yoki ruchkali Qur'on kitob sizga kerak bo'lsa, ushbu chiqib turgan nomerlar orqali bemalol bog'lansangiz, Telegram orqali sizlarga rasmini hamda to'liq ma'lumotlarni berishadi. Hamda dastavka xizmatimiz bepul. Bemalol bog'laningizlarda hamda yaqinlaringizni xursand qiling. Shuni ham qo'shimcha qilmoqchimanki, ushbu navorlar, ruchkali qalamlarni sotib olsangiz, bizni ham duo qilib qo'yishingiz iltimos qilamiz. Marhamat, bemalol bog'lanishingiz mumkin. Mana hurmatli obunachilar, videoroliklarimizni boshladik. Yani bola, ona bola sigirlardan, narxlardan chiqarib ketaveramiz. Akalar, bu qancha sigir qancha bo'lib qoldi ekan? 11 bo'lib qoldi. 11 savdo bo'layaptimi? Ha. 11 deyapti egasi. 11 million aytadi. Savdo qancha bo'lib qoldi ekan? Endi. Savdosi bo'lgan yo'q. Ha. 11 million narxi aytilyapti shu sigirga. Bolasi. Yosh o'ryapti, bu yerdan loj bo'lsa bu yerdan olishga harakat qilamiz. Bu ochilyapti, to'g'rimi aka? Ha. Bolasi o'kichami aka, urg'ochimi? Bolasi urg'ochmi, o'kicham? Ha? Juda yosh aka, yosh. Sizni olayotganim yo'q-ku. Yetgan berdi. Bolasi urg'ochmi, o'kicham? Urg'ochi. Urg'ochi. Nechta litr sut beryapti bu? 3 litr? 1 mahalliga. Bir mahalliga 3 litrgacha. 11 million 200 savdosi bo'lyapti. 11 million 200 savdosi bo'layotgan ekan shu sigirdan. Nechinchi bolasi ekan bu? Birinchi bolasi. O'kicha bolasi. Bolasi o'kicha? Bolasi o'kicha ekan. Nechta litr suti bor ekan buni? Qancha bo'libdi? 11 million 200. Ha? 5 litr? Bir mahalliga. Bir mahalliga 5 litrgacha suti bor. Bu qancha bo'lyapti narxi? 13 million. Ha? 13 million. Savdosi qancha bo'ldi buni? Ha? Savdosi 13 million narxi aytilyapti. Hozir savdosi bo'lgan yo'q deyapti. Bolasi urg'och. Nechinchi bolasi bu? 4 6-chi bolasi? 5-chi. Ha, 6-chi bolasi ekan. 6-chi bolasi ekan mana. Nechta litr sut beryapti bu? 3-4 litr bordimi? 2 mahalliga 6 litrgacha suti bor. Bu anasini savdosi. Ha? 11 million 600? 10 million 400. 11 million 400. 11 emas, 10 million 400. 10 million 400, ha, 10 million 400 deng-da. Men 11 million 400 deb eshitdim. 10 million 400 savdosi bo'layotgan ekan shu sigirga. O'kichami bolasi? Urg'ochi. Urg'ochi nechinchi bolasi ekan bu? 4-chi bolasi.
Bahu qancha aytilyapti bu bunga? Bahosi qancha aytilyapti? 11 bahu qo'yibdi, yaqinlashib beraman. 11 million bahu qo'yilyapti. 10 million 10 million turist savdosi bo'layotgan ekan, 10 million turist. 1.5 da qotirlar. 2.5 litr. Ekki mahalliga 5 litr. Ekki mahalliga 5 litrgacha suti bor. Kim sizga? 12 deyapti. 10 million 800 savdosi bo'layapti. 11 million baho aytilyapti. Nechinchi bolasi ekan bu? 3-uchinchi bolasi. Nechta litr suti bor ekan buni? 7 2 mahal ekanmi? 3 litrdan. 3 litrgacha va 6 litrgacha suti bor deyapti. 12 deyapti. 12 savdochi. Savdosi 11 million bo'layotgan ekan mana. 12 bola maqo qo'yilyapti. Bolasi bu kishi. Nechinchi bolasi ekan aka bu? 4-chi. 4-chi bolasi. Nechta litr sut beryapti bu? 3 litr bor, 3-4 litr. 3-4 litrgacha bor. 2 mahalliga 8 litrgacha bor ekan. Kim Telegramda so'rayapti? Bolasi yo'q kishi. Bolasi yo'q kishi, aytdim uni. Nechinchi bolasi? 4-5 tuqqanda. 4-5 tuqqan sigir ekan mana. Mana shunday. Kim kerak uni? Ha, shunday, shunday. Mana shunday. Men olib sotar bo'lmasa, mana sabr qancha bo'lgan? Aka, bu sigir qancha bo'ldi ekan? Toza 11 million. Savdosi 11 million bo'lyapti savdosi. Qancha aytib turibdi bu aka? Bu aka 12 deb. 12 million aytib turibdi mana. 11 million savdosi bo'layotgan ekan. Bolasi urg'ochga nechinchi bolasi ekan bu? 4-chi. 4-chi bolasi. Yaxshilik. Yo'sh uryapti-da meni. Yillar ya mana kattagan ekan. Aralaringga bir so'z. Suti nechta ekan aka buni? 10 litr beradi, ertalab 5. 2 mahalliga? 2 mahalliga 5 litrgacha suti bor deyapti mana. 5 litr 2 mahalliga 10 litrgacha. 2 mahalliga. Telefondan bir so'rab qo'yaman. Tepmaydimi? 1 millionni kelishay, 1 million araga pul. Soatganda tepmaydimi? Yuvosh. 1 million. Puli. Qancha bo'lib qoldi ekan aka bu sigir? 4 taqa, 4 taqa. Sigir qancha bo'lib qoldi ekan? Sigirni 10 million so'rayapti. 10 million? Bozor 10 million so'rayapti. Qancha baho qo'yilyapti aka? 11 million so'rayapti. 11 million mana baho qo'yilyapti. 10 milliongacha savdosi bo'layotgan ekan. Bolasi urg'ochi, ha? Urg'ochi. Nechinchi bolasi ekan? 3-chi bolasi. 3-chi bolasi. Nechta litr sut beryapti aka bu? 6-7 litrga 2 mahalliga. 6-7 litrgacha suti bor deyapti. Nomer ayting, qo'yib qo'yamiz. Telefon raqami aytingchi. 88 lik. Aha. 710. Aha. 99 03. Ismingiz kim deydi? Fayzali. Fayzali. Oluvchilar bo'lsa bemalol. Telefon qilsangiz. Sigir qancha bo'ldi ekan aka? 11 million savdo bo'lyaptimi? 9.5 savdosi bo'lyapti. 11.5 bilan baho aytilyapti. 9.5 milliongacha savdosi bo'layotgan ekan mana sigirga. Nechta tuqqan ekan aka bu? 3 tuqqan sigir, ha? 3 tuqqan sigir deyapti mana. Sigir aka? Sigir qancha bo'lib qoldi? Ha? 6.5-7 milliongacha bo'lyapti bu aytilishi. Siz ham aka? Savdo qancha bo'lib qoldi? Savdosi 7 million. Savdosi 7 million bo'lyapti. Qancha aytib turibsizmi? 8.5 million aytilyapti. 7.5 milliongacha mana bozor so'rash bo'lyapti. 7-7 milliongacha bozor so'rayapti. Nechta tuqqan sigir bu? 4 tuqqan. 4 ta? Bolasi ayrilgan. Bolasi bormi? Bolasi ayrilgan. Mana men sizda bolasi ham bormi? Qarang, sizda masalan. Bolasi yo'qmi? 3 ta bolasi chiqdi, bittasi ham chiqdimi? Bolasi 4 oylik. Mana shu inson 4 oylik ichida. Ichida 4 oylik ham bolasi bor deyapti mana. Nomer ayting, xo'p. Navoiydan gap eshit. Telefon raqami. 88 lik 460 bo'ldi. 05 0. Ismingiz kim deydi? Turg'un. Turg'un ekan. Qancha bo'ldi ekan bu? 8.5 million. 8.5 million. 8.5 million savdosi bo'layotgan ekan. Savdosimi? Ha? Baho qancha aytilyapti aka? Bahosi qancha? 9 million baho aytilyapti. 8.5 milliongacha savdosi bo'layapti. Nechta tuqqan sigir aka bu? 1 tuqqan. 1 tuqqan? O'kiz qancha bo'layotgan ekan?
72-73 kaça savdosu bo'lyapti. Bu kichani 72-73 kaça savdosu bo'layotgan ekan. Sog' salomatmisiz? Sigir qancha bo'lib qoldi? 8 milyon aytilyapti, 72. 7200 savdosi bo'layotgan, 7200 savdosi bo'layotgan ekan. Nechta tuqqan aka bu sigir? 2 tuqqan sigir ekan. 55 5500 bo'layotgan ekan. 5500. 5500 bo'layotgan ekan mana. Savdosimi aka? Bahosi qancha aytilyapti bunga? 55 so'rayapti akajon. 6 deyapman o'zim, 55 so'rayapti. 55 savdo bo'layapti. 6 million mana baho qo'yilyapti. 55 so'rayapti. 5500 savdo so'rayapti. Qancha bo'ldi bu tana? 68 savdosi bo'ldi. 68 6 million 8 savdosi bo'ldi deyapti mana. Baho qancha aytilyapti bunga? 7.5 7.5 million ma'lum baho aytilyapti shuning uchun. Bo'ldi ekan bu kicha bizga. 5.5 Ikkovi ham 5.5 million bo'lyapti. 5.5 million bo'lyapti. Ikkovi ham bittasi o'kicha, bittasi urg'ochimi? Yo'q, ikkalasi ham. Ikkovi ham o'kicha. Ikkovi ham 5.5 bo'lyapti. Savdo qancha bo'ldi? Savdo 5 bo'ldi. Savdo 5 milliongacha bo'layotgan ekan mana. Bo'ldi bu o'kicha. 56. Savdosi 56 gacha bo'layotgan ekan. Mana mayda bachalar bozorga chiqib mol sotyapti mana. Bir qarab qo'yinglar, domlalaring ko'rsin. Mayda bolalar mana bozordan mol sotyapti. Qancha bo'ldi ekan bu? 28. 28 savdosimi? Savdosi 28 bo'layotgan ekan mana. Baho qancha aytilyapti aka? 3.5 million. Mana baho aytilyapti, 3 million savdosi. Qanchadan bo'ldi ekan aka bu zolim? Qancha? 4 million 900 dan bir tekis bo'layapti. 4 million 900 dan. Savdosimi? Baho qancha aytilyapti aka bularga? 52 dan bir tekis bo'layapti. 5 million 200 dan. Bo'ldi ekan bu. Bir rasmga olman sholani. Qancha deyapsiz buni? Rasmga tushasan. Ha, sizni olaman men. Qancha deyapsiz buni? Buni savdosi aka 5.5 dedim, 8 49 bo'lib turibdi. 47 ham so'rayapti. Nima kerak yolg'onga? 47, to'g'ri bo'ladi. 47 gacha so'rayotgan uni ham bozor. O, qancha bo'ldi ekan aka bu? Buzon. Ha? 1 million. Savdo qancha bo'lyapti aka bularga? 90 gacha. Savdo bo'yapti. 25lik, 600 gacha. Qancha deyapsiz aka bu tanani? Savdo qilyapman keyin. Aytingchi narxlarni? Boshqalarni ko'rib yuring. Ha, boshqalarni. Ayting. Qancha bo'lyapti? 3-10 15 million deyapman. Savdosi 15 bo'lyapti mana. 15 million bo'layotgan ekan mana 3 taga. 5 milliondan har biri. Aka, bu savdosi qancha bo'ldi bu kichan? 58. Baho qancha aytilyapti? 6.5 million aytilyapti. 58 gacha savdosi bo'ladi. 5800. Narxi qancha deyapsiz uni? 55 ga olindimi? Yo'q, 55 bo'lgan. Savdosi 55. Qancha bo'ldi ekan bu bokscha? 6.5 deyapti. 6.5? 6.5 million. Savdosi 6 milliongacha bo'layotgan ekan mana. Qancha bo'ldi ekan aka? 67. 67 gacha so'rayotgan ekan. 6700. Aka, buni 62 so'rayapti. 6.5 desa beramiz. 6.5 baho qancha aytilyapti? Baho 6.5 deyapti. Baho 6.5. 62 so'rayapti. 6200 gacha so'rash bo'layotgan ekan. Bularni ko'ryapti mana. Bosing-a barakani. Bitga chiqadi endi. Ha. 16 gacha. 16 deb turibdi narxini. Bu kiz qancha bo'layotgan ekan savdosi? Savdo qancha bo'layapti savdo? 98 savdo bo'layapti. 98 savdosi bo'layotgan. 9 million 800 11 million baho qo'yilyapti. Kichani. Bu kichani 9 deyapman, 8 ga savdo bo'layapti. 8 million savdosi bo'layapti. 9 million aytib turibdi mana. 9 million aytilyapti shu kichaga. Sotildimi, sotilyaptimi? Egalari yo'qmi bu kichani? Sizami? Qizlarning egalari yo'q ekan.